Ya'ni qiz farzand shunaqaki, o'g'il farzand bunyod ota qonidan, qiz dunyoga kelar ko'ngil qonidan deydi. Ya'ni qiz bola otani shundan qalbini sel qilib yuboradi, tilka pora qilib yuboradi. Man degan kuch-quvvatga to'lgan, ko'chada hech kimga gap bermaydigan yigitlar ham qizini oldida ojiz bo'lib qoladi-da, baribir kuchini ko'rsatolmaydi. O'g'liga kuchini ko'rsatish mumkindir, qattiq gapirish mumkindir. Qiz bolaga qattiq gapirib bo'lmaydi-da. Shunda ko'zingizga mo'ltirlab turishini o'zida yuragi sel qilib yuboradi. Ya'ni qiz farzandni tarbiyalab katta qilguncha ota adoyi tomon bo'ladi. O'g'il xato qilsa uni jazolashi mumkin. Qiz bolaga bir gapirolmaydi, nasihat qilolmaydi. Juda qiyin narsa. Shuning uchun turmush o'rtog'i bor erkaklar shu narsani tushuningki, yoningizdagi turmush o'rtog'ingiz ham kimlarnidir qalbini, yuragini bir bo'lagi hisoblanadi. 18 yil uni tarbiyalab, oq yuvib, oqtarib sizga omonat sifatida berganligini hech qachon unutmang. Ya'ni turmush o'rtog'i borlar bir narsani biling, u ham qaysidir otani qalbini tilka pora qilib, yuraklarini sel qilib, 18 yil, 20 yil oq yuvib, oqtarib sizga omonat sifatida berilgan. Zero omonatni saqlaydiganlarni omonati ham saqlanadi. Bir kun olingan omonatlarni hisobini topshiramiz. Yaratgan barchalarimizni omonatda saqlasin. Assalomu alaykum.